Namangan viloyati hududida noma'lum shaxsga tegishli bo'lgan qora rangli Malibu rusumli transport vositasi 01072 AAA soxta davlat raqamini o'rnatib olgan holda harakatlanib yurganligi to'g'risida olingan ma'lumotga asosan viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan tezkor qidiruv harakatlari olib borildi. Qidiruv ishlari davomida mazkur transport vositasi joriy yil 22 mart kuniga o'tar kechasi soat 00:51 da A373 Namangan Toshkent magistralining Angren shahar hududida Namangan viloyati yo'nalishiga harakatlanib, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 128 prim 3 moddasi 3-chi qismida ko'rsatilgan ma'muriy huquqbuzarlikni sodir etganligi. Shu kuni soat 02:50 da Namangan shahar Davlatobod tumani hududida, soat 03:09 da esa Namangan shahrining Lola dahasida joylashgan Qumqo'rg'on chorrahasida yuqoridagi kabi qoida buzarlikni sodir etgani kuzatuv kameralariga qayd etilgan. O'rganish davomida mazkur davlat raqam belgisi bilan aslida Creative Organization mas'uliyati cheklangan jamiyati tasarrufidagi Hyundai Santa Fe rusumli avtomobil ro'yxatdan o'tkazilib, mazkur avtoraqamning asli hozirda ushbu avtomobilga qadalgan holatda ekanligi aniqlandi. Soxta avtoraqam bilan harakatlangan Malibu transport vositasining egasi Namangan shahar Qadamjo mahallasida yashovchi 1994 yilda tug'ilgan fuqaro bo'lib chiqdi. Avtomobilning asl davlat raqam belgisi esa 01A215AA bo'lgan. Malibu haydovchisi soxta avtoraqamni Rossiya Federatsiyasiga mavsumiy ishlash uchun ketgan tanishiga buyurtma berib, Moskva shahrida 30 AQSh dollariga yasatganligi va bir necha marotaba avtomobilga qadab foydalanganligini ta'kidladi. Soxta raqam bilan yo'llarda istagancha tezlikda harakatlangan ushbu shaxs bu qilmishi piyodalarga va xuddi shu raqam bilan harakatlanadigan boshqa haydovchiga jabr yetkazishi mumkinligi haqida nahot o'ylab ko'rmagan bo'lsa, yuqoridagi holatlar hamda avtomashina hujjatlarini qalbakilashtirish bilan bog'liq holatlarga to'liq huquqiy baho berishni ta'minlash maqsadida Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Malibu esa jarima maydoniga